사교 부치라 나스는 뜨거시라니 아키아브 어이니 에임 무컴 사나라라 이제 아키아브 로트치온 라디라 어? 라이어? 이게 마블 인차 아키아브 오스벡트 리가 다가 틀렛 마컴 데리게 어? 아마라? Yer yuzida o'zining nechta aholi bor? Jami. Aholi? Demak, yer yuzida jahon aholisining soni 2018 yilda ma'lumotlariga binoan 7 milliard 620 millionga million. Juda yaxshi. 7 milliard 620 million aholi mavjud. Yer yuzida aholi mana jinsiy tarkibiga ko'ra ayollar va erkaklar deyarli O'zbekiston jonim to'shay soyangga sendek mehribon yo'q sendek ko'rkam rimni alishmasman deydi boyanga bir go'sha suv bo'lsa bir go'sha qirlar qancha yurtni ko'rdim qancha taqdirlar qayga borsam boshni tik deb tog'laring ortimdan ergashib yurar ko'rdim faranglarning eng suluvlari yoxud binman yo bir soddakasman men parijning eng go'zal restoranlari bitta tandiringga alishmasman men judayam yaxshi rahmat yozilgan so'zlardan qaysi biri ortiqcha eron hindiston pokiston nepal kanada hurmatli o'quvchilar men sizlarga uyga vazifa darsimiz tamom yaxshi davom